Joriy yil Andijon viloyatining barcha shahar va tuman hududlarida aholi murojaatlarini o'rganish, aholi bandligini ta'minlash, xususan probatsiya idoralari nazoratidagi shaxslar bilan uchrashib, ularning muammolarini hal etishda yaqindan yordam bergan respublika ishchi guruhi tashabbusi bilan Qo'rg'ontepa va Jaloqudoq tumanlaridagi probatsiya guruhi nazoratida turgan 60 nafar shaxslar Jaloqudoq tumanidagi O'zbekiston-Rossiya qo'shma korxonasiga ishga joylashtirilib, yana bir xayrli ish amalga oshirildi. Respublika ishchi guruhi tashabbusi bilan Andijon viloyati Jaloqudoq tumanida joylashgan Rossiya-O'zbekiston qo'shma korxonasiga tashrif buyurilganda, ana shu qo'shma korxonada mavjud bo'lgan dastgohlarni ishlatish uchun 82 nafar ishchi o'rini kerakligi aniqlanib, ishsiz bo'lgan, hozirda ish izlayotgan, o'ziga maqbul bo'lgan ishni topa olmayotgan nazorat ostidagi shaxslarni bandligi hozir mana shu zavodga olib kirib ish bilan ta'minlanib, oylik maoshi 2,5 million qilib belgilandi. Jinoyat ishlari bo'yicha Jaloqudoq tuman sudining qaroriga ko'ra Olimbek Budaboyev axloq tuzatish ishlariga jalb etilgan. U hozirda probatsiya guruhi nazoratida bo'lib, bundan 6 oy avval tumandagi qo'shma korxonaga ishga joylashtirilgan. Ish shu ko'rib turganinglar deb. Ba'zi mahal har xil, og'ir ham bo'ladi, yengil payti ham bo'ladi, o'ziga yarasha ishdaqa ish. Oylik masalasiga keladigan bo'lsak, shu 2,5 million, 3 millionga davr oylik. Probatsiya xodimlari tomonidan ish taklif qilindi, kelib ishlar tanishdim. Menga har tomonlama sharoitlar qoniqarli. O'zidan burundan ishlashda havas qilib yurardim bunaqa yillarda. Sharoitlarni yaratib bergan yurt boshimizga hammasidan mingdan ming rahmat. Bu kabi tadbirlar probatsiya hisobida turgan yoshlarni bandligini ta'minlash, ularni kasb-hunarga o'rgatish va muammolarini hal etish bilan birga ijtimoiy hayotga moslashtirilishi bilan ham ahamiyatlidir. Dilfuz Ahmedova, Doniyor Aliyev, Andijondan.